Sudan xavfsizlik kuchlari o'z fuqarolariga qarshi turdi. O'zlarini qudratdan ketkazmoqchi bo'lgan namoyishchilar ortidan tushdi. Muxolif guruhlar bilan muzokaralar chippakka chiqarkan, ular kuch-qudrat aslida kimning qo'lida ekanini ko'rsatib qo'yishmoqchi. Safarbarlik tasvirlarini xavotirga tushib qolgan shohidlar o'zlari yashirincha olishgan. Ayrim namoyishchilar esa yuraklari betlab, kecha hayit namozidan keyin ko'chalarga ham chiqishgan. Ammo aksariyat ko'pchilik haliyam uylarida qamalib o'tirishibdi. Bundan 2 oycha burun qudratga kelisharkan, Sudan harbiylari o'zlarining xalq tomonida ekanliklarini e'lon qilishgandi. Ammo shu dushanba kuni muxolifat bilan muzokaralarni bas qilishgan, buning ortidan xavfsizlik kuchlari uyushtirgan reydda 100 dan ortiq namoyishchi o'ldirilgan. Amerikaga o'xshash davlatlarning o'tgan tungi tanqidlari ortidan esa birdan qalblari ham yumshab qolgan. Ular yuz bergan hodisadan afsusda ekanliklarini aytib, muzokaralarni yo'llantirish taklifi bilan chiqishgan. Yaralangan namoyishchilar kasalxonada jon saqlasharkan, o'zaro ishonchga allaqachon putur yetgan. Bizningcha, bundan buyog'i Sudan xalqining qo'lida. Ular hozir g'ovlar qurishmoqda. Ularning norozilik chiqishlari ish bergan. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, tuzum baribir qulaydi. Namoyishchilar hozir shahar markazi tashqarisidagi mavzelarda to'planishyotir. Ular xavfsizlik kuchlari bilan yangi to'qnashuvlarga hozirlik ko'rishmoqda.